Barchaga salom. Scratch dasturi bilan ishlashda davom etamiz. Hozir birinchi darsimda kompyuterda, ya'ni brauzerdan Scratch saytiga kirib, to'g'ridan ko'rishga tushdik. Buni setup, ya'ni desktop instalyatsiyasi ham bor. Internetdan ko'chirib olishlar mumkin. Mana Scratch desktop setup 3.14.0 versiyasini oddiy dasturlarga o'xshagan kimetda sichqonchani chap tugmasini bosib o'rnatamiz. Ustanovik tugmasini bitta bosganimizda kompyuter shaxsiy kompyuterimizga o'rnaydi. Рабочий столда Scratch desktop kunkasi paydo bo'ladi. Sichqonchani ikki marta bosgan holatda dasturda ishga tushirishimiz mumkin. Dasturimiz ishga tushdi. Mana brauzerdagi ko'rganingizdek bir xil qo'shimcha imkoniyatlar yo'q. Agar siz o'rnatganingizdan keyin tili ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa, Scratch mana yonida globus bilan rasmi turibdi. Shu globusni ochib rus tilini tanlab qo'yishingiz kerak. O'zbek tilida yo'q, ukraina, hokazo. Juda ko'p tillarda mavjud. Mana ruski variantini tanlab qo'yasiz va dastur ruscha variantda ishlaydi. Biz o'rganganimizda yana takrorlab o'taman. Birinchi bo'limimizda skriptlar, ikkinchisi markaziy panel va bu yerda boshqaruv paneli hisoblanadi, ya'ni biz obyektimiz, ya'ni personajimiz, ya'ni qahramonimiz ko'rishimiz mumkin. Pastki qismida qahramonimizga berilayotgan xususiyatlar, ya'ni dasturdik o'tgan darsda keyingisi mana qo'm deyapti, ya'ni qahramonimizdagi orqa qo'mni xohlaganimizcha tasvirlashimiz mumkin. Mana kerakli rasmlar olishimiz mumkin, internetdan qilishimiz mumkin va hokazo. Demak, mana orqa qo'mni va birinchi darsimizga o'tganimizdek, birinchi bo'lib sabichadan boshlaymiz. Ya'ni bayroqchani bosganimizda ishga tushish jarayoni. Demak, biz yurdik, yurdik dedik. Keyingi so'zga ovoz chiqarsam dedik. Ovozni ham o'zgartirish mumkin, zapisda bosasiz yoki qo'shib qo'yishingiz mumkin. Zapis ham qo'shish mumkin, ya'ni o'zingizni ovozingizni qo'yishingiz. Bundan tashqari biz Guneshni bitta gapirdi va salom yoladik. Endi shu holatda bizni personajimiz to'g'ridan to'g'ri harakatlansin-a, to'g'ridan to'g'ri harakatlansin. Buning uchun biz Pavlinga bo'limidan повторить всегда takrorlayapti deyishimiz kerak va playni bosganimizda u yurib ketaveradi. Lekin u to'xtamaydi, chunki tugagandan keyin qaytishini berishimiz kerak. Devorga borib tegib qayt degan buyrug'imiz. Dastur ishlab ko'ramiz. Demak, miyovni juda ko'p marta qaytaryapti. Biz bu tovushni tugagandan keyin deganni tanlashimiz kerak. Bu
Ne demek tügegenden keyin hareketlenme? Agar tuş tügegenden keyin yana bitta sikl takrorlanyapti, bu kerak emas ekan. Tezroq qatnash uchun yana buni alohida berib qo'yishingiz mumkin. Dasturda qo'shimcha o'chirib oldim. Bitta mana shu ssenariyda xohlagan bir necha marta ishlatishingiz mumkin. Dasturchalarda. Mana ikki yana qo'shimcha dastur qo'yamiz. Ya'ni kanet tanımını ve kuşetaki sütunu ekleyelim. Kuşu kuşağımız. Çıktı. Demek bu koşu tarihleri. Koşu kovucu ne tarihleri? Böyle bir bahsediyorum. Kavgan basamız. Etibar veri yapacağız. Kaç cereyanı da? Kaç cereyanı ekleyelim bizi personajımız teskari kayıt yaptı. Bunu doğrulaş için bana 90 derece bürülüştü. Ortada bana çizik çekildi. Şunu bir nokta basıp dönüş gibi. Yani kaçan doğru dönüş gibi. Bunu play'de basalım. Demek obyektimiz oddiy hareket. Hop. Bundan tashqari sakrashlar ham, balandlikka chiqishlar ham sekin-sekin dastur davomida ko'rib boramiz. Bu yerda yana bitta o'zgartiradigan joyimiz, biz kostyumni o'zgartirishimiz kerak edi. Ya'ni harakat qilgandan keyin har bitta shartda kostyumni o'zgartirish kerak. Nimaga? Chunki biz to'g'ri yuribdi. Kostyumga alohida to'xtalib o'tamiz. Mayli, hozir to'xtaveramiz. Kelgusi kostyumni qo'shib qo'ysak. Demak, mana har bitta harakatni salom dunyo yuqoriga qo'yishimiz kerak. Mana harakatni sekin-sekin boshlaymiz, shoshilmaymiz. Bundan tashqari ko'p, ya'ni 5-6 ta obyektlarga funksiyalar beramiz. Klaviatura bo'yicha ishlaymiz. Hozir mana oddiy dasturchalardan, oddiy-oddiylikdan boshlab keyinchalik davom ettiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.